Uzun PHP dersiga 37-ci qism PHP'deki XML DOM. İşçi qismida belgilangan DOM analizisi PHP'da XML hücretini bir taraf qilishni amalga oshirdi. DOM deganimiz HTML va XML hücretining o'lcham to'planmasi bo'lib, bu hujjatlarni o'lcham bo'yicha ziyorat qilish yoki mashg'ulot qilish eg'izini belgilaydi. O tuvandagidek 3 xil bo'ladi. Birinchisi core DOM, ya'ni har qanday qurilmali hujjat uchun o'lcham bekitadi. XML DOM, XML hücret üçün ölçəm bekitilen obyekt toplamy hesaplandı. HTML DOM bolsa, HTML hücret üçün ölçəm bekitilen obyekt toplamy hesaplandı. Biz məsələn bununla addi olğan tövəndiki misalını görsək, bu yerdə node checkout XML degan mavu addi olğan bir XML hücretidagi mavu bir bölək uçur olğan bolsa, bir grup uçur. Bununki asli kodi maxil holatda biz buni DOM orqali o'qimoqchi bo'lsak, yangi hujjat qurish, andan keyin XML doc node XML ni o'qish, andan keyin XML doc ni o'qigandan keyin XML uchurini ko'rsatib berish deb shu 3 xil qurilmalar buningdagi barliq uchurlarni biz maxil holatda ko'ra olamiz. Andan keyin har bir uchurni buningdagi har bir text uchurini, har bir masalan heading from degan uchurlarni bir ko'rsatib berish deganni amalga oshirmoqchi bo'lsak, buni naytda oddiy usulda maxil holatda item node name yoki item node value degandek mushkil holatdagi qiymat berish shaklidan foydalanib for each deganimiz davriy jumla hisoblandi. Buningki ijro qilgandan keyingi natijasi maxil holatda masalan to from degandagi har birisining qiymati bu yerda ayrim holda bunda ko'rindi.